Bog'dorchilikda eng ko'p daraxtlarda ko'rinadigan muammolardan biri bu daraxtni yelim chiqarish hisoblanadi. Va ko'pchilik buni qandaydir kasallik deb o'ylaydi va bunga qarshi nima qilsaki buni bartaraf etsa bo'ladi degan fikr bor. Lekin unutmaslik kerakki, yelim bu aynan bir kasallik emas, daraxtni yelim chiqarishi. Bu daraxtning aynan qandaydir kasallik yoki holatga o'zini qarshi reaksiyasi hisoblanadi. Va bunday holatlar bir nechta bo'lishi mumkin va bulardan eng ko'p tarqalganlardan biri hozir birma-bir keltirib o'taman hammasini va shulardan birinchisi bu mexanik zararlanish hisoblanadi. Aynan mana shu yer shunga ko'rsatsa bo'ladi. Mana mexanik zararlanish bo'lgan texnika ta'sirida va mana shu yerda yelim chiqargan daraxt. Bu yelim chiqarishning sababi daraxt mana shu yerni yopishga harakat qiladi va bu yerdan har xil bakteriyalar va zamburug'lar kirishini bartaraf etadi. Ikkinchi katta sabablardan biri bu bakteriyali va zamburug'li kasalliklar. Aynan zamburug'li kasalliklarda misol meva nuqtalari nuqta bo'lib qoladi, bargida teshiklar paydo bo'ladi, shoxida bo'lsa yelim chiqarishni boshlaydi va buning uchun bakteriyalik va zamburug'li kasalliklarga qarshi kurashish kerak. Yana bir keng tarqalgan sabablardan biri bu ob-havoning keskin o'zgarishi. Ayniqsa O'zbekistonda ko'p bo'ladi. Keskin misol bahorda sal kun isiganda bo'ladi va buni orqasidan keskin sovuq tushib ketadi va natijada tana yorilishi boshlaydi. Yoki yozdagi o'ta issiqlarda daraxtni tanasida mayda stress ta'sirida teshikchalar paydo bo'ladi va o'sha teshiklardan o'sha teshiklarni yopish uchun daraxt o'zidan smala chiqaradi. Mana xuddi shunga bitta misol mana ko'rib turibsiz, daraxtda tanasida yorilishlar bo'lgan va buni hisobiga daraxt yelim chiqargan o'zini himoya funksiyasi sifatida. Yana bir keng tarqaladigan yelim chiqarishning sababi bu namlikning keskin o'zgarishi. Misol daraxtni uzoq vaqt sug'ormay turib, birdaniga misol issiqda sug'orib yuborsangiz, daraxt xuddi shunaqa yelim chiqarishi ko'rish mumkin. Shuningdek, mana bu yerda ham bor ekan, yana yelim chiqarishiga sabablardan biri bu daraxtning hosili o'ta ko'payib ketishi. O'ta hosil ko'p bo'lsa ham daraxt shoxlari osilishni boshlaydi. Buning natijasida mayda mikro treshnalar, mikro yoriqlar paydo bo'ladi va mikro yoriqlardan asta-sekin yelim chiqarishni boshlaydi. Shuning uchun agar daraxtingizga yelim chiqaradigan bo'lsa, buni qandaydir kasallik va buni bir dori bilan qilsam, bartaraf etsam bo'ladi deb o'ylamaslik kerak. Faqatgina misol zamburug'li yoki bakteriyalik kasallik bo'lsa to'g'ri, xuddi shu usulda bartaraf etishingiz mumkin. Lekin boshqa barcha hollarda buni sababini boshqa narsani ko'rish kerak. Yelim chiqaryaptimi, demak qayerdadir bir qandaydir muammo bor daraxtda. Balkim sug'orishingizda muammodir, balki bakteriyali zamburug'li kasalliklardir, balkim temperaturadir, balkim mexanik ko'p jarohatlar bo'layotgandir va qaysi biri bo'lsa, o'shani bartaraf etish uchun misol sizga bu bir belgi. Bu aslida daraxtdagi yelim, bu bir signal hisoblanadi. Demak, qayerdadir nimadir xatolik bor va uni bartaraf etish kerak. Shuning uchun yelim chiqardim buni kasallik deb o'ylamasdan, asli buni sababini topishga harakat qilish kerak. Hozir men asosiylarini aytdim, lekin asli bundan boshqa yana sabablar ham bo'lishi mumkin. Aynan shularni bartaraf etishga harakat qilish kerak. Har qanday holatda ham yelim chiqarishi bu normal va yaxshi holat emas. Buni sababini aniqlab, topib, uni bartaraf etishga harakat qilish kerak.